Diqqat qiling, tezkor va shoshilinch xabar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi 5-oktyabrdan 8-oktyabr kunlariga ob-havo ma'lumotlarini e'lon qiladi. Ushbu kunlari respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Ba'zi joylarda shamolning tezligi 13 18 metr sekundgacha ham kuchayishi mumkin. Haroratlar kechalari 8-13 daraja iliq, kunduz kunlari 20-25 daraja atrofida bo'ladi. Respublikamizning tog'li hududlarida ham havo biroz bulutli. 5-6 oktyabr kunlari ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi, 7-8 oktyabr kunlari esa yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 3-8 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 darajani tashkil etadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.